hammaga salom mana inkubatorga tuxum qo'ydim inkubatorim yetmishtalik o'ttizta tuxum qo'yganman ikki kun bo'ldi tuxum qo'yganimga mana bu yerda tekshirib ko'rish uchun katta o'n sakkizdan qo'yganman hozir xonani ichkarisidagi gradusigni tekshirganimda pastdagi bilan bir nol butun bir farq qilyapti mana ko'rishlaringiz mumkin gradusnigi bir xil ikkalasiniki влажность qirq sakkiz qirq to'rt bu yoqda ham qirq to'rt hozir ochganimda влажност kamaydi mana ichidagi tuxumlari buni hammasi takan tuxumlar gradusnik pastga tushgani uchun chiyilyapti signal berib mana o'ttiz 2 ikki o'ttiz ikki ikki ikkalasini ham gragi bir xil namlarga ham bir xil mana nol butun bir farq qilmasa ikkalasi bir xil gradsklari ishlashi endi ochib chiqqandan keyin yana bir bor sizlarga ko'rsataman bu yerda o'ttiz ikkita tuxum qo'yilgan hammasi dakan tuxumlar mana bu yerda namlik ko'tarilib ketsa ochib turib namlikni tushiradigan teshiklari bor yana bir kilb ko'rsataman ichkaridagi tuxumlarni o'tiz nechta tuxum bor mana bu yerda ham shuncha bo'sh joy bor borinkuba jarayoni mana mana bu yerda mana bu yerda поворот motori taymer joylashgan mana ko'rayotgan bo'lsaniz aynalyapti motor endi bir yuz yigirma daqiqadan keyin yana bir aynaladi bu hozir o'chirib qo'yaman hammaga salom mana inkubatorga tuxum qo'ydim inkubatorim yetmishtalik o'ttizta tuxum qo'yganman ikki kun bo'ldi tuxum qo'yganimga mana bu yerda tekshirib ko'rish uchun katta o'n sakkizdan qo'yganman hozir xonani ichkaridagi gradusigni tekshirganimda pastdagi bilan bir nol butun bir farq qilyapti mana ko'rishlaringiz mumkin gradusniki bir xil ikkalasiniki вvлажность 48 44, bu yerda ham 44. hozir ochganimda влажност chiqmaydi. mana ichidagi tuxumlari buni hammasi degan tuxumlar gradusnik pastga tushgan uchun ding chiyilyapti signal berib

mana bu yerda namlik ko'tarilib ketsa ochib turib namlikni tushiradigan te teshiklari bor yana bir qilb ko'rsataman ichkaridagi tuxumlarni o'ttiz nechta tuxum bor mana bu yerda ham shuncha bo'sh joy bor borinkuba jarayoni mana mana bu yerda mana bu yerda поворотн motori taymer joylashgan mana ko'rayotgan bo'lsaniz aynalyapti motor endi bir yuz yigirma daqiqadan keyin yana bir aynaladi bu hozir o'chirib qo'yaman